700 dolar atrafı da atrafı da geçseyle böyledi. B70 deseyle kimi 600 dolar evaziye apçık geçseyle bu. 2800 dolarla atrafı da böyledi. 2800 dolar bu ne şimdi? 10% başlangıç dolu bilen aile dahutu da pasport evaziye apçık geçseyle. Biz sağa vereniz diyenimizde Şanbeyge haterlarımız için bundan 3-4 gün aldım video rolü cahilerdi. Yani X70 Plus'tu. Full variantını Qashqadaryo tashlab keldi. Yani Shahrisabzga. Video rolingizni ko'rganlar bo'lsa, qo'llab-quvvatlab bersizlar. Ko'rmaganlar bo'lsa, o'tib ko'ringlar. Jetur avtosaloni sovg'a qildi. Biz uchun ham yana yangi o'yinlar bormi, yangi yutuqlar bormi degan ma'noda Jetur avtosalonining yangi filialiga yetib kelganmiz. Bu filialimizning manzili Shayxon Tohir tumani Islom universitetining ro'parasida joylashgan avtosalon Jetur. Bu joyda har xil avtomobillar bor. Jetur deb hamma mashinalar, bestyunlar Dashing deymizmi? Dashing juda ham oxirgi payt trendga chiqqan mashina, 90+, 70+, hamma modellar bu. Bu modellar narx-navolari bilan, sotib olish uslublari bilan, sotib olish uslublarida ham juda katta o'zgarishlar bo'lgan, ya'ni 2024-yilda. Buni ko'rasizlar, hozir 10%, 25% boshlang'ich to'lov bilan avtomobillar xarid qilsanglar bo'ladi. Marina sinimiz bu borada bizga yordam beradi. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Omonmisiz? Xudoga shukr. Xo'p, obunachilarimizga bu mashinalarimiz tanish. Ya'ni bularni ot kuchi deymizmi, motori deymizmi nisbatan tanish. Biz ma'lumotlarini, ya'ni balon razmeri haqida, kuzov razmeri haqida ma'lumot bermaymiz. Siz bilan asosan narx-navolari va sotib olish uslublari haqida ma'lumot bersak, men endi kadrda orqasiga yotib olaman, mana o'zingiz olib boraverasiz. Obunachilarimiz, video rolingizda yaxshi kayfiyatdalar, boshlaymiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlab bersizlar. Xo'p, Madina biz ko'rib turgan model. Biz ko'rib turgan model X90 Plus. X90 Plus modelimiz. Mashinamizning tan narxi 36500. Juda ham zo'r, ko'rinishi ham bogat. Juda ham chiroyli mashina, katta haqiqatdan, gabarit jihatdan O'zbekistonda eng katta mashinalardan biri, ko'p minilayotganlari. Xo'p, puli 36500, 10% boshlang'ich to'lov bilan. Bizda rasrochkamiz ochilgan. Rasrochka ochilgan. 10% boshlang'ich to'lov qilib turib, bitta pasport evaziga oylik dahotingizni ko'rsatasiz. Albatta, o'sham bilan 1 yildan 3 yilgacha Rossiya savdoga, Rossiya savdoga. Rossiya savdoga olsanglar bo'ladi. Xo'p, endi biz buni aytadigan bo'lsak, o'rtacha 3600, 3700 dollar pul bilan olsalang bo'ladi mashinani. Ko'rib turgan avtomobillar. Bundan tashqari avtokreditimiz ham bor. 1 yildan 5 yilgacha avtokreditimiz. Boshlang'ich 20-25%, minimalni 25%ini to'lab, 5 yilgacha chiqib ketish imkoniyatingiz bor. Chiqib ketsanglar bo'ladi, obunachilar. Bunga skidkalar, barakot o'zidan kelsa, nimadirlar bormi? Albatta, skidkalarimiz bor. Undan tashqari bonuslarimiz ham bor. Bonuslar bor. Bonuslar nimalar kiryapti? Xo'p, bonuslarimizga polik, parok, salon laminatsiya qilib beramiz. Bundan tashqari mashinaga sim karta, old radiatsiya reshotka o'rnatib beramiz. Oldiga reshotka nima qo'yiladi? Radiatsiyaga reshotka qo'yiladi. Broni plyonka. Broni plyonkani qilish ham muhim, ayniqsa qora mashinalarda. Bitta plus tomonimiz bor, razishenasini, ruxsatnomasini olib bersizlar. Tonirovkasini ham qilib beramiz. Tonirovka ham qilib beriladi. Bizda to'g'risi ko'p savol bo'ladi, ya'ni bu mashinalarda bizda bozorlardan yengil mana arzon mashinalarni obzor qilganimiz uchun asosan metan propanda haydashadi. Shuning uchun bu mashinalarga ham propan metan ustanovkasi qana bo'ladi. Bizning avtosalonda mashinaga beriladigan 5 yillik garantiyani ichida metan propan qo'ydirib beramiz o'zimiz. Metan propan ustanovka qilib beriladi. Xuddi shunaqa. Kafolat saqlangan holda. O'zi qancha kafolat beramiz mashinalarimizga? 5 yilgacha. 5 yilgacha yoki probega qanaqa? 100 ming. Probega 100 ming. 100 ming probek yoki 5 yilgacha. Endi biz sizlarga bu mashina nimasida ma'lumotlarini berdik, bonus bonuslarini. Endi esa sizlarga Jetur Dashing, bu Lamborghini Urus deb O'zbekistondagi analogi, ya'ni Xitoydan chiqqan O'zbekistondagi analogi, men o'zimga juda ham yoqadi. 1.5 turbo bu. 1.5 turbina, buni full komplektatsiyasi ham bor. Bu hozir 1.5 turbina motori. 26500 dollarlik mashina. Buni ham o'sha 10% boshlang'ich to'lov yoki 25% bilan 3 yildan 5 yilgacha oylik dahotini ko'rsatgan holatda olib chiqib ketasizlar. 3 yilgacha bo'ladi do'stlarimiz. Endi bu mashinani boring 3000 dollar pul bilan Jetur Dashing minish nima deyapti obunachilar? Shayxon Tohir tumani Jetur avtosaloni 2800 dollarlar atrofida bo'ladi. 2800 dollar obunachilar, gap bo'lishi mumkin emas. Bundan tashqari bu tomonda bestyunlarimiz bor ekan. Xitoydagi avtomobil ishlab chiqaruvchi Bestyun, bu ham ishonchli kompaniya. Biz ko'rib turgan modelimiz Bestyun T99, katta gabaritdagi mashina, ko'plab yordamchi funksiyalarga ega. Video boshida aytib o'tganimizdek, asosan narx haqida to'xtalamiz. Nechta pul edi bu? 40 ming dollar. 40 ming dollar.
skidkasi bonuslari bo'ladi albatta. Aytib o'tganimizdek va buni ham 4000 dollar minimalni summa bilan. Agar storiyalaring yaxshi chiqsa, obunachilar to'g'risi ko'pchilikda savol bo'lishi mumkin-da, nima men olmadim degan savol bo'lishi mumkin. Ya'ni sizlarda qandaydir storiyalarda muammo bo'lsa, u bizning muammoga aloqasi yo'q. Bizga aloqasi yo'q ochig'ini aytsam. Xo'p, buni o'sha 4000 dollar bilan yoki nechta bo'ladi shunda 10000 dollar bilan avto kredit albatta bo'ladi. Xo'p, keyingi modelimiz qanaqa bizda? Keyingi modelimiz B70S modeli. Bu mashinamizning tan narxi 28 ming dollar. 28 ming dollar obunachilar. Bitta ko'rsatay shu mashinani, sportivni B70S, ya'ni sport degani, reylinglar ko'rib turibsizlar, antikrilovlar orqasida. Orqa ko'rinishida men sizlarga o'xshatadigan bo'lsam, Zikirga o'xshab ketadi, Zikir 001 ga. Orqada difuzorlar, xullas sportivni qilib ishlangan mashina, monoqoshlari bilan boyitilgan. 36 ming dollar narxi buni. Keyingisi bizda B70 ha bu. B70 modeli. Juda ham ko'rinishidan bogati mashinamiz, korichnevi salonlari bor. Orqa faralari ham juda ham chiroyli ishlangan. Balonlariga keladigan bo'lsa, umuman alishtirilmaydi. O'zini holatda yaxshi. Bu liftdek kuzovda orqasi polingros ochiladi. Katta gabaritli yuklar ham sig'averadi. Bemalol katta yuklar ham sig'averadi bemalol. Salonlarimizga keladigan bo'lsa, korichnevi juda ham komfort, ichida o'tirib ko'rgan odam, haydab ko'rgan odam, his qilib ko'rgan odam biladi bu narsani. Test drive bormi shu joyda? Albatta, test drive bepul bizda. Test drive bepul. Bemalol haydab ko'rsalar bo'ladi. Telefon qilib yozilasizlar. Sizlar ma'lum bir kunga chaqirishadi, ya'ni bir kundir. To'g'ridan to'g'ri kelsalaring ham imkonini qilib berishadi. To'g'ridan to'g'ri kelsa bemalol. Har bitta avtomobilimizni test drive ko'rsatib bo'ladi. Ko'rsatsa bo'ladi. Bu mashinamiz ozgina ob-havoni sharoitiga nisbatan ko'rinishi sal g'alatiroq bo'lib turibdi, lekin shunaqa chiroyli, rangi ham bogati, yurganda ham o'zi oldi ko'rinishlari ham juda ham chiroyli. Oldi panjaralari ham juda chiroyli ishlangan mashina. Chiroyli ishlangan. Bemalol to'ylarga ham, to'ylar o'tkazib borsa ham bo'ladi. Bo'lishi mumkin. Puli qancha edi buni? Bu mashinamizning tan narxi 28 ming dollar. Bunga ham xuddi shunaqa to'lov boyiga yetgan to'lov uslublari amal qiladi. Amal qiladi. Obunachilar Destin B70 da sizlar 2600 dollar evaziga olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Bemalol bitta pasport evaziga 1 yildan 5 yilgacha avto kreditlarimiz ham bor. Xullas, eletni liftback desa bo'laveradi. Undan keyingisi esa bizda trekkerda o'rniga ko'p minishyapti bu mashinani. Bestion T55 modeli. Mashhur bo'lgan mashinalarimizdan bittasi. Juda ham ko'rinishi chiroyli. Ko'rinishlari, mana panjaralari juda chiroyli. Ozgina ustiga ahamiyat bermaymiz. Ahamiyat bermaymiz. Bitta yuvarsa chiroyli bo'ladi. Go'zal bo'lib qoladi. Test drive-larimiz bepul. Test drive qilsa bo'ladi. Komfort, juda ham komfort mashinamiz. Panorama lyuklari bor, cruise control, climate kontrollari bor. O'rindiqlar isiydi. Bemalol ishida. Xo'p. Mashinamizni orqa qismiga keladigan bo'lsak, balonlari xuddi shunaqa, alishtirilmaydi. Alishtirilmaydi. O'zining balonida minsa bo'ladigan, o'zining diski razmeri juda ham chiroyli. Xo'p, buni puli qancha shunda? Puli qiziq, nimaki hozir bundan ko'plab avtosalonlarda ko'paydi-da. Ya'ni shunchun ham narxini aytaylik, qiziq turganlar bo'lsa. 26500 dollarga yoki 2650 2700 dollar evaziga. 2700 dollar atrofida ketsalar bo'ladi. Ketsalar bo'ladi. Mashinasi sizlarga ma'lumotlarini yetkazishga harakat qildik. Ochig'ini aytsam, men o'sha videorolikni boshida ham aytib o'tdim. Maqsad bular haqida to'liq ma'lumot berish emas, asosan narx-navolar haqida ma'lumot bergan bo'ldim sizlarga. Manzilda aytib o'tdim. Behijolat tashrif buyurishinglar yoki pastdagi raqamlarga telefon qilgan holda ma'lumotlarini olib, sinimiz bilan gaplashib, narx-navolarini olib kelib, mashinani minib ko'rishinglar ham mumkin bo'ladi. Senim sizga eng katta rahmat. Allohdan joningiz salomat bo'lsin. Albatta, obunachilar, men sizlarga ko'rsatgan avtomobillar haqida batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsanglar, pastda yozib qoldiringlar. O'zim ham misol uchun sizlarga test drive-larini qilib, yorug'lik qilib berishim ham mumkin bo'ladi. Hamma yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Niyat qilganlardan albatta like qilib qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.